Kreativda ustunlik tomonlarini aytib berishadi. Bir kunda 3 mahalla bash jo'natadi. Ya'ni har bir etapda kontrol qilinadi. Badan qulog'ini tekshiradi. Bo'lmasa so'rab olaman aka janjallar. Yo'qsa zarga chiqadi. Uning aravasi bor go'zal. Albatta inobatga olamiz. Agar qanaqadir mahsulotingizda muammo bo'lsa, call centerimiz bor, bemalol aloqaga chiqsangiz bo'ladi aka. E'tibor uchun katta rahmat. Keyin o'sha joyda bakteriya shakllanishni boshlaydi. Hamma molimiz sifatli bo'ladi. Endi metali qalin bo'ladi, endi effekt o'sha ichidagi kanallari ko'proq bo'ladi. Akang kuchaydi уже aka. O'sha kafolat o'zimiz ustidan chiqadi.